Mana ko'p teshar bo'la o'rtoqlar qaray. Men yer video bo'ladi. Mana ne hozir tozalab kesib tuzlab oldik. Azga murcham solindi. Endi buni mana qilib unlab olamiz. O'rtoqlar mana unlab oldik. Endi buni solamiz. Chiroyli skavorodkaga. Chiroyli bag'lar solib. Hozir mana qaray, olov o'rta olovdan qay balam bo'lsa bo'ladi, o'rtoqlar. Qaraylar, agar nobodda yarimta pishiramasizlar, mana mana 50 pishirasizlar. Bu yerda hozir etim 7 santimetr. Mana shunday qilinar. Bu kemani mana bunaqa joydan sekin yuqa, anaqasi kam joydan kesib varam mana bunga. Kesiladi. Xohlasangiz, ot ajratib olamiz. Bunaqa qilib xohlasangiz, ochib turib ham pishirsa bo'ladi. Ko'rsataman, tovuqqa solamiz, tuzimiz bor. Bismillah. Bunda qilasizlar-da. Bunda qilinadi-da. Chiroyli, mana shunaqa agar pishirsangiz, mana shunaqa pishirsangiz bo'lsa chiroyli bo'ladi. Bitta tayyorga bitta qo'ylar o'z chiroq. Endi buni yana bunda ensizroq qilib kessa ham bo'ladi. Mana shunday qilib pishirsangiz, bunaqasi pishiriladi, bunaqasi, bunaqasi, bunaqasi pishirilsa bo'lsa bu ham chiroyli chiqadi. Dumini olib tashlashimiz kerak emas. Rosta zo'r, ana qovurishi yaxshi, ko'chirman. Rahmatlar, mana azlam qaraylar. Uni solamiz. O'zimizning aminiyat tovonga tuzlaymiz. Azgina murch sep qoramiz. Aralashtiramiz tuzlarini. Bu yerda narigimiz pishgunicha buni tuzlar bir-biriga o'tib turib, inshaalloh. Bu bitirə məmini qoşdurayım. Açdı, səndə oyan getdi. Bismillahir-rahmanir. Azlar mənə yaxında yatdığım üçün çirizni sarıbdı. Rozi pomidor. Sousu şunu təyirəm. Hazır bunu azgina zeylin bilan çistək toğra varam. Bu indi tayyor balıqqa su. Mənə. Bu indi zeylin qurum. Azlar. Bu nədir? Ana tata, mən. Bu nədir? Bir birincisi. Kə, Hasan bəy, kə.
Azam, ben şunu pişirip biz onunla birimiz varsa. Ne var? Allah'a beter yok dedi birimiz kendi topçede. Yani böyle bir şey yok sana. Hadi o şey join oğlum ne seni izleyelim. İslam. Mana, yana bitti. Bu bir tane de. Azam mana qaranglar. Mana mamma mayda balo bor, maydasi. Mana. Buni ham sizlab qizartirib pishiramiz. Nega degani, buni qiltanoqlar ham pishib ketadi, deysizmi, yeyilaveradi. Lekin aylantirib pishiraman, birdaniga. Ey, unaqa qilma. Mana, aylantirib pishiraveramiz. Ikkovini mana. Tema, Hasan, qo'ling o'tmoding, yuzing tashlab ketmasin, o'g'lim. Yoniga azgina. Yo'q qilib hamma ham pishiramiz. Qaranglar, yog'i ko'p solmanglar. Mana shu balig'i yarmini ko'mib tursa bo'ldi, yog'. Mana mashaq qilib, yarmini ko'msa bo'ldi. Mana bu yog'ini yana pishiraveramiz, aylantirib. Yo'qqa bu qismingizni, mana aylantirib pishiraveraman hozir. Azam mana qaranglar, mashalloh, mashalloh. Munacha qatan siz daryomi? Daryodan tushdim. Tashmoriyadan. Ey Rahmaron, azam mana qaraydi. Bismillah, bunichi nevaram qo'ymayapti, hozir onamga beramanda. Mana. Bori adasini olib ketdi-da u mana. Mashalloh, mashalloh. Mana Hasan boy qani endi. O'tdan yer turgan oxiriga mana. Bo'ldi mana. Mana yo'qlar. Dumiyon dedimdan. Mən əzlər. Maşallah. Bu qutudan çıxır. Ay. Azəmənə yasat vaxtı nə varam? Çək ehtiyat qor. Yəni gələ aptə şeydin pomidor. Bax, qınamam. Aqına qədər. Assalam. Qulun ehtiyat bol balacan. Yonadan kes, yonadan ana shuni. Bu chetlariga qo'y, chetlariga. Chetlariga suv yaroqat. Ko'rsa. Mana, yasatdi. Hammasini o'zi qildi, navaram. Limonlar, shunaqa qilib. Hozir buni to'latamiz, hozir pishdi ma'nimizga.